Bahadir Jalalov 11 dekabrda jang qiladi. Hamza Chimayev qaysi mamlakat sharafini himoya qiladi? UFC jangchisi 8 yillik faoliyatidan so'ng promotiondan haydaldi. Assalomu alaykum, siz kutgan xabarlar bilan Janglar olami kanali eng yuqori kayfiyat bilan davom etamiz. Taniqli bokschimiz Bahadir Jalalov Instagramda post qoldirdi. Alhamdulillah, jang kuni aniq. Dubay shahrida ko'rishguncha yaqinlar, deb yozadi Jalalov. Bokschimiz 11 dekabr kuni Birlashgan Arab Amirligining Dubay shahridagi Coca-Cola Arena'da ringga ko'tariladi. Uning raqibi va jang soatlari bo'yicha tez orada Janglar olami kanaliga yangi video chiqadi. Bizni kuzatishda davom eting. Uydan chiqmasdan pul ishlash mumkin. Mosbet hammasini yangidan boshlang. Yangi bonuslar, yangi promo kod. Janglar omad kishilarga kulib boqadi. Kompaniyaga o'tishdagi kommentariyada. Hamza Chimayev qaysi mamlakat sharafini himoya qilish haqida gapirdi. Eslatib o'tamiz, u Chechenistonda tug'ilgan, 19 yoshida esa oilasi bilan Shvetsiyaga ko'chib o'tgan. Shu sabab unda Shvetsiya pasporti bor. Men Rossiya sharafini himoya qilaman desam ham bo'laveradi. Chunki barcha chechenistonliklar Rossiya pasportiga ega. Rossiyadagi barcha millat vakillari yagona pasport. Barchasini rossiyalik desak bo'ladi. Men dunyo odamman. Nima uchun u chechenistonlik, u rossiyalik degan gaplar bo'lishi kerak? Mendan nima uchun bayroq ko'tarib chiqmasligim haqida so'rashadi. Bayroqlar o'zgaradi. SSRda bitta bayroq bor edi. Hozir Rossiyada boshqacha. Bayroqlar o'zgaradi, odamlar o'zgarmaydi. Men barcha yaxshi odamlar tomonidaman, dedi Chimayev. UFC'ning taniqli jangchisi Kevin Lee bilan shartnomani bekor qildi. UFC jangchisi 8 yillik faoliyatidan so'ng promotiondan haydaldi. UFC taniqli jangchisi Kevin Lee bilan shartnomani bekor qildi. Yengil vaznda chempionlikka sobiq da'vogar so'nggi 7 ta jangining 5-tasida mag'lubiyatga uchragan. So'nggi marotaba u 2019 yilning noyabr oyida g'alaba qozongan edi. U 2014 yilning fevralda UFC'da debyut qilgan. U yaqinda giyohvand moddalar iste'mol qilishda aybi bilan 6 oyga o'yinlardan chetlatilgandi. Biz doimgidek eng yaxshilarni sizga ilinamiz. Joningiz sog' bo'lsin.